Siz pichasiz ham so'yib qo'yasiz-da. Qo'l bilan shunday qilib. Qunduzxon hoji enamizning eng katta o'g'illari bordi. Bilsalaring juda ko'p gapirardik. Juda ham xohlamasdilar. Bugun o'zim so'rab yurib, aka iloji bo'lsa unga qilaman deb ruxsat oldim. Kechqurun bu 15-inchiga o'tar kechasi 1:30 da qo'nishar ekan, xudo xolasa. Qo'chqorvoy, qo'chqorvoy. Avvalambor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, yaxshi insonlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Hammalaringizga yana bir bor assalomu alaykum. Azizlar, bugun biz Andijon viloyati Asaka tumaniga keldik. Asaka? Ish, uzr so'rayman, Shahrixon tumaniga keldik. Qunduzxon hoji enamizning eng katta o'g'illari bordi. Bilsalaring juda ko'p gapirardik. Juda ham xohlamasdilar. Bugun o'zim so'rab yurib, aka iloji bo'lsa unga qilaman deb ruxsat oldim. Bahrom aka xonadonlariga keldi. Alloh rozi bo'lsin. Bahrom aka turibdilar. Bugun mana qo'y hadya qilyaptilar. Bundan tashqari mana hali aytaman. Chortoqli bir aka chiqqandi aloqaga bizga, shu ancha bo'lganda, shu qo'yi guruchi mandan deganda, shu 3 kundan beri aka bilan bog'lanib bo'lmadi, telefonlari o'chiq. Chopiyim o'g'lim, orqani ochib qo'ying. Shu telefonlari o'chiq, aka va'da berganda bog'lana olmadik, oxiri mana Sharxonga yetib keldik. Sharxonga Bahrom akamni o'zlari mana yo'q. Bo'ldi. Ya Alloh rozi bo'lsin. Bahrom aka, sizga ham katta rahmat aka. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Inshaalloh bugun borib yaxshi niyatda so'ydiramiz endi. Aka, katta rahmat. Salomat bo'ling. Joningiz sog' bo'lsin. Bir izga min bersangiz. Siz ham, meni ham, endi enam. Xudo xolasin. Avvalo, Bahrom aka mashin inson. Juda ko'pchilik so'raydi Bahromjon kim? Menman shu Bahromjon. Juda tushdi xohlamaydilar. Qachon kelsalar olmay, qo'y, indama deydilar. Endi bu sizlarning abid tayyor. Rahmat aka, hozir turishdi. Bugun kechqurun 1:30 da qo'nishar ekan Namanganga. Kechasi. Ha, hozir joylar tayyorlashyapti. Shunga borib qo'ylar to'ldirib, joylar tayyorlashib o'tsak, inshaalloh ertaga tashlab yuborib bizlar. Buni arzorlar. Xudo xolasa. Atlas sizchi etira bilganingiz uchun mana mashinadan tashlab kelar. Yo, endi haligi biz haligi ishonib qolib, aka, bo'lmasa 3 kun oldin chiqdingiz-ku, qo'yib beraman deydi. Sizga aytdim aka. Endi odam beradi dedingiz-ku. Ha, va'dalashib qo'ygan dedik, 3 kundan beri telefonlar o'chiq. Endi aqa enaga va'da berib qo'ygan dedik. Endi o'zingiz ham dilingizga solib qo'ygan ekan do'stlar. Rahmat aka. Yaxshi boringlar, omad sog' tayyorlar. Mana hurmatli qadrdonlar, yaxshi insonlar. Bahrom akamdan ham Alloh rozi bo'lsin. Mana qo'ylarni berdi. Bu xolasi Qunduz enamiki ham yetib keldik mana. Sharxondan tinganimiz yo'q ertalabdan beri. Pechkalar yo'g'onib mana issiqqina bo'lib turibdi uy. Xudo xolasa bugun yo'lga chiqsa kechqurun shu 15-inchiga o'tar kechasi 1:30 da qo'nishar ekan, xudo xolasa. Endi kiramiz hozir. Xo'p. Chur. Qo'chqorvoy, qo'chqorvoy. Hozir aytib chiqaylik, yo'q. Ya Hoji Akbar aka. Pardalar kepti, qozon o'choqlar kepti, uylar pokiza. Kim o'tir? Assalomu alaykum. Kimlar bor? Qozona bor. Ehe. Mana go'zallarim bor. Kelasiz. Olasiz. Ha, qo'y tushiraylik. Keling. Qalaysiz? Katta bola bo'lyapsiz. Zaminchik. O'rin bos. Shapka qani? Mana, cho'ntayim, cho'ntayimda. Cho'ntayimda? Ha. Ha, yozda kiyadi, qishda yechib yuraveradi. Qalay bo'laveradi? Debet ekan. Nega tushirib olaveringlar?
Tümte arvancı bunu geldi, peylet duruyor. Basıp on kip kolar vardı. Ettiniz mi? Tüzü ye? Yakışır. Var, bu da bir tane çak. Koydu, attırar şansın. Çok olur. Koç kor vay, koç kor vay, koç kor vay. Bunu şimdi Oskan'ı cöçet aldın keçensi geldi. Haa, ipliyemez hanette, aşette şuna. Yok, meyle bitti tozalap suyuradı. Bu keçe Oskan'ımızı hani kompanı tamırdan çıkarttı. Haa, ağzı suyup büyüyenden ki, ağzı tın. Paçalap da şey, ağzı bir soğuttu paçalap. Sombar yok. Tınları bu, yayıp beyamız. Peki o gibi peçkara yok, gümbeler, iptalap demiş, iptalap. Gümbelerini arayın, gümbelerini. Bağrım ege, yapıyor ki Allah razı olsun. Yoğun maçlaka insanlar gibi olsun. Bağrım ege, verdin. Uzun bağrım ege. Uzun bağrım ege. Uzun bağrım ege. Uzun bağrım ege. Uşakalı günü edildi. Ondan taşkara, bazarlıkta 1 milyon pülüm taşı verir. Aynen, öyle değil. Hakiki mert insan. Ali, ne dedi? Şimdi cehane akımasın. Bunaqa insonlarda dadasini duosini olgan inson deydi-da. Otasini duosini olgan inson. Yaxshi, rahmat. Qalay tayyorlandi? Uylar gum. Uylar gum. Issiq. Hozir mana kiras gum. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Pardani ilib qo'ysak bo'ldi. Pardani olib keldik, ilsak bo'ldi. Boshqa gap so'z. Endi stol-stolda gaplashib qo'yibdi, mashina qop. E, o'lgan ekan dedim, raisam. Mashina qilib olib kelar ekanmiz deb, mana deb aytib ketibdi. Endi uni Ab kelamiz hozir. Jiyanlarga. Biz bozorlikda hal qilib beraylik, hozir bu hisobga topshirib uni. Jiyanlarga. Bozorga qarab ketaveramiz. Talab kelyapti, o'rta qilamiz, hali uni. Nimalar bo'lsa qilasizlar, biz qilib o'rdaydim, Erhod. Ana shu stolni olib kelgin deb jo'natdim, shu ketgancha yo'q. Ke, aka ko'tarib olib kiraylim, akaning oyog'i chaqqa. Yo'q, yechi, aramchi yo'q, qatta qildi. Ichkariga olib kirib turaveringlar, yotib turaveringlar. Bu oyoq chataligiga qarab turibsiz. Ko'tarib olib kiraylik, o'lim ketdi. Xullas, qadirdonlar, harakatlar boshlandi. Xudo xolasa, hozir biz hamma yo'q tinchitib qo'yib, Hoja Akbar akam bilan birga bozorga qarab ketamiz. Hozirgina bozorlik qilib kelamiz. Avvalo hammaga rahmat, ehson qilganlarga, Alloh rozi bo'lsin. Alohida Bahrom akamga katta rahmat. Assalomu alaykum, aytasizmi? İlohim, qilgan ihsonlarni Alloh dargohida qabul qilsin. İlohim, yurtimizda mana shunaqangi saxovatpesh insonlar ko'p bo'lsin. Yolg'iz insonlar qolmasin, bemorlar qolmasin İlohim. Hamisha qilayotgan ishimizga Alloh o'zi xayr baraka bersin, ajrini o'zi bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar. Ko'rishguncha xayr. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon-ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak-qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit-bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari Psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00, 99lik kod bilan 406 00 80. Manzil Farg'ona viloyati, Toshloq tumani.